Oyi, dada, tez-tez olib chiqinglar, bo'lmaysizlarmi? Dada, nimalar terib yuribsiz? Qo'ysangizchi bu yoqqa. Hozir kelib qoladi xaridor, bo'ling tez-tez. Oyi, namuncha imillaysiz? Unaqa imillashinglarda boru xaridor kelsa aynib ketib qoladi. Oyi, qo'ya qoling qo'lingizdagini. Bo'ling, bo'ling, tezroq bo'la qoling, tezlashtiringlar. Bularni hammasini sotsak qayerqa boramiz keyin? Qayerga borardinglar? Qariyalar uyga borasizlar. Boshqa qayerga bo'lardi? Voy, bu nima deganing? Ona, men qarzlarimdan qutulgandan keyin sizni olib chiqib ketaman u yerdan. Faqat iltimos tezroq yig'ishtiringlar. Dada, nimalarni tiskilayapsiz? Qo'ysangizchi! Bolam, bu nima Tezlashinglar qilganing? deyapman sizlarga. Dadamga qo'l ko'tarmang! Turing. Bu safar seni ogohlantiryapman. Yana bir marta qo'l ko'taradigan bo'lsang yoki ovozingni ko'taradigan bo'lsang, keyingi safar o'zimga javob bermayman, bola. Tushundim. Tushundingmi? Tushundim. Dada. Mana bu uyning hujjatlari. Bu uyda endi bemalol o'zingiz xohlagandek yashashingiz mumkin. Bu yoqga sizni hech kim bezovta qilmaydi. Ha. Mana bu esa mashinaning kaliti.